Bugungi kunimizni uyali aloqa vositalari, internet tarmog'isiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Boshqacha qilib aytganda, ushbu vositalar bugungi hayotimizning ajralmas qismiga aylanib qolgan. Qaysi go'shada bo'lmasin, bugun bizning fuqarolarimiz olamda bo'layotgan o'zgarish va yangilanishlardan ushbu vosita orqali xabardor bo'lishmoqda. Aytish lozimki, respublikamizning eng chekka hududi bo'lmish So'x tumanida ham ushbu yo'nalishda arzirli ishlar amalga oshirildi. So'x tumanida prezidentimizning 2020-yil 8-avgust kuni qabul qilgan 4798 sonli qaroriga asosan yuqori tezlikdagi internet va zamonaviy telekommunikatsiya xizmatlaridan foydalanish imkonlarini kengaytirish maqsadida zamonaviy radiorelay qurilmasini o'rnatish orqali magistral telekommunikatsiya tarmog'ining o'tkazuvchanlik qobiliyatini 10 baravarga oshirish, optik jipon texnologiyasi asosida 512 portga teng qurilmalar o'rnatish, tuman markazi hamda Lemburg mahalla fuqarolar yig'ini telekommunikatsiya transport tarmog'i bilan ulash maqsadida 20 km optik tolali aloqa liniyalarini tashkil etish ishlari amalga oshirildi. Oldingi yillar So'x tumani aholisining milliy aloqa operatorlari xizmatidan foydalanish ko'rsatkichi juda past edi. So'xliklar bugungi kunda asosan Uzmobile va O'ztelekom aloqa vositalaridan foydalanishadi. Ushbu aloqa operatorlari foydalanuvchilarining soni yana salkam 6000 nafarga ko'paydi. Chunki aloqa sifati past bo'lgan Qizilqiyoq va Oftobur mahalla fuqarolar yig'ini hududiga Uzmobile aloqa kompaniyasi stansiyalari o'rnatildi. Bu Oftobur va Qizilqiyoq mahallasida amalga oshirilyapti. Xudo xolasa, yana bundan tashqari bu yerga yana OLT qo'yish imkoniyat yaratildi. Shu bazaviy stansiyaning ichiga yana OLT qo'yish reja tuzilgan. Taraqqiyot bilan hamohang tarzda bizning ongu shuurimiz ham o'zgarib bormoqda. Tuman ahli bugun internet tarmog'ini yanada qulayroq yetkazib beradigan Wi-Fi dan ham bemalol foydalanishmoqda. Tumandagi barcha ijtimoiy soha obyektlari, maktabgacha va maktab ta'limi tasarrufidagi muassasalarga ham ushbu vositalar o'rnatib berilgan. Uzbek Telekom aksiyadorlik kompaniyasi Farg'ona filiali Uzmobile hududi bog'lanmasi So'x tumani bo'limi yetakchi mutaxassisi Xusravjon Sharifning so'zlariga ko'ra, aloqa vositalarini yaxshilash maqsadida o'rnatilgan har bir stansiyaning balandligi 16 metrdan 48 metrgacha yetadi. Misol uchun, Tul mahallasida o'rnatilgan mashtaning balandligi 48 metr bo'lsa, Qizilqiyoq mahallasi va Oftobur mahallasi adirligida o'rnatilgan mashtalarning balandligi 24 metrni tashkil etadi. Ushbu stansiyalarning o'rnatilishiga salkam 10 milliard so'm mablag' yo'naltirildi va bu albatta xalqimiz manfaatini ko'zlab amalga oshirilganligi bilan ham ahamiyatlidir. Oftobur mana mahalla fuqarolar yig'inida shu O'zbekiston sim kartasi ishlamasdi. Juda biz aloqada qiynalib turgandik. Mana bugun mana shu xalq qiyinchiligi mana bugun yechildi. Nima deganda bugun mana O'zbekiston mana antennasi qurildi va mana shu Oftobur mahallasidagi fuqarolar ham bemalol shu O'zbekiston sim kartasidan foydalana oladi. Shu kungacha qiyinchilikdan mana shu Oftobur mahallasida yashovchi fuqarolar hammalari mana shu Qirg'iziston sim kartasidan ishlatishdi. Shundan foydalanishdi. Endi vaqtida bu ham ish berdi. Lekin baribir O'zbekiston o'zining sim kartasi baribir yaxshi bo'ladi. Albatta biz shuning uchun ham mana shu yerda yashaganimizdan rozi bo'lib shukronasini joyiga qo'yib mana yashashimiz kerakki, eng asosiysi mana shu So'x xalqi hammamiz mana 100 mingga yaqin aholi bo'lsak, mana shu 100 mingga yaqin aholi hammasi shu prezidentimiz nazoratida, prezidentimizning shu e'tiborida turibmiz. Shunga shu shukronasini joyiga qo'yib, shukr qilib, bemalol yaxshi, emin, erkin, tinchlikda, omonlikda va murosa madorada yashashligimizni biz mana shu hamma xalqdan so'raymiz va mana shunchalik Allohning bizga bergan ne'matlarga shukr qilib, shukronasini joyiga qo'yib yashashimiz kerak. Berilayotgan e'tibor va yaratilayotgan qulayliklardan eng asosiysi xalqimiz minnatdor. Chunki qilinayotgan har bir ezgu amal xalqimizning islohotlardan rozi bo'lishlariga qaratilgan. Mana shu bugun O'ztelekom kompaniyasini o'rnatildi. Mahallalardagi fuqarolar kayfiyati yaxshi, juda xursand. Kechadan buyon ishonasizlarmi, juda ko'pchilik telefon qilib minnatdorchilik bildirdi, xursand bo'ldi. 6000 ta fuqaro yashaydi bu yerda. 1000 taga yaqin xonadon bor. Biz juda qiynalib yurgandik, lekin mana kecha shunaqa O'ztelekom nimasini o'rnatib yoqqaniga juda xursand bo'ldik, minnatdormiz. Rahmat shu mutasaddilarga, e'tiborga olgan muhtaram prezidentimizga minnatdorchilik bildirib qolaman.
Mutaxassislarning ma'lumotiga ko'ra, Finlyandiyaning Nokia kompaniyasi tomonidan o'rnatilgan zamonaviy OLT qurilmalari tufayli tumanning eng chekka hududlarida istiqomat qilayotgan aholi ham Japon texnologiyasi imkoniyatlaridan yaqinda foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Tumanimizda 99% aholi punktimiz Japon texnologiya bilan ta'minlandi. Faqat bitta Tariq qishlog'i qolyapti. Tariq qishlog'iga soydan o'tkazish muammosini hal etyapmiz. Yaqin orada u masala ham hal bo'ladi, xudo xolasa. Yana Finlandiyadan Nokia kompaniyasidan nima olib keldik, OLT olib keldik. Uni ham test rejimga qo'ydik. Xudo xolasa, o'shani ishga tushirsa yana 500 kishiga Japon texnologiyasidan xizmat ko'rsatishga imkoniyatimiz yaratiladi. Berilayotgan e'tibor tufayli bugun respublikamizning eng chekka hududi So'x tumani ham olamga yuz tutmoqda. Va bu e'tibor tufayli jahon ham So'x tumaniga yuz tutdi desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. 8 kilometr başa okuyor. Şu bak, bu musiki mi giriftasın ya? Musika